Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli yaxshi insonlar, mana sizlar sababli Afrikadagi masjidimiz shu darajaga yetdi. Alhamdulillah. Buni boshida shu yerda el bilan turib sizlarga murojaat qilgan edik. Sizlar yaxshi insonlar tomonidan mana shu masjid shu darajaga yetdi. Alhamdulillah. 56 ming dollar bilan to'lig'icha bitishlikdi gaplashilgan. Hozir 16 ming dollar pulimiz qoldi. Shuni yana to'plab olsak, inshaalloh bu masjidda kirib ibodat qilib foydalanishlikka topshiramiz. Eslatib o'tamiz, bu masjid o'zbek qirg'iz eli tomonidan bo'lyapti. Hech qanaqa sponsor yo'q. Faqat shu elni ichidagi yaxshi insonlar, Alloh va Rasuliga iymon keltirgan insonlar ehson qilib, kimdir g'ishin olib beradi, kimdir derazasini olib beryapti, shunday qilib shu masjidimiz shu holatga bitdi. Juda oz qoldi. Murojaat nomam, kelinglar shu masjidni befarq bo'lmasdan shuni butishiga hamdinglar, o'zinglar hissanglar qo'shsanglar. Bu qurilayotgan masjid, bilasizlar, biz tanigan Bilal radhiyallohu anhuning yurti. Inshaalloh shu yurtda siz bilan bizdan shu masjid qolsin. Albatta Allohning uyiga kimda kim ehson qilar ekan, Alloh taolo albatta ajrlaydi. Biz mana karta nomerlarimizni qo'yib ketamiz. Kimda kim ehson qilmoqchi yoki jo'ra-jo'rasi bilan shu masjidda yo gilomini, to'shagini, yo oynagini, yo boshqa narsasini ko'tarib bermoqchi bo'lsangiz, biz telefon nomerlarimizni ham qo'yib ketamiz. Alloh taolo oxiratingizga zaxira qilsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Gunoh sababli kufrga chiqarmaslik bayoni. Gunoh sababli kufrga hukm qilmaslik bayoni. Sirojiddin o'sha aytadi. Wala yuqdo bi kufrin va irtidadin bi ahrin aw bi qatlin va ihtizalin. Zino yo qatl va bosqinchilik tufayli kufrga ham murtadlikka ham hukm qilinmaydi. Nazmi bayoni: zino, qatl, bosqin bo'lsa ham sabab kufrga mahkum emas, deyilmas murtad. Ahli sunna va jamoa e'tiqodiga ko'ra, mana shunga o'xshagan gunoh kabiralar qilsa inson, qatl qilsa, zino qilsa, qaroqchilik qilsa, garchi bu gunohlar gunoh kabira bo'lsa ham, bu ishni qilgan odam kufrga hukm qilinmaydi. Ammo adashgan toifalar bunga teskari fikrni aytishadi. Shuning uchun Qur'onda va hadisda kufr degan so'zni nima ta'rif kelgan? Bu so'zlarning qanday ma'nolari bor? Shuni bilib olsak, ko'p tushunmovchiliklarimizga bu narsa javob bo'ladi inshaalloh. Kufr so'zining qanaqa ma'nolari bor? Kufr so'zining lug'aviy ma'nosi to'sish, berkitish ma'nolarini bildiradi. Shuning uchun barcha moddiy, ma'naviy narsalarni to'sishga nisbatan arab tilida kufr kalimasi ishlatiladi. Mana Qur'on-i Karimda küfür kelimesi kelgan oyatlar. Berkitish ma'nosida. Istadbillah, kamatali g'oyfin a'jabal kuffara nabatuhu. Kamatali g'oyfin a'jabal kuffara nabatuhu. U xuddi o'simligi tuproqqa urug'ni berkituvchilarni ajalbantirgan yomg'irga o'xshaydi. Kuffar deganda urug'ni yerga berkituvchilar degan so'z kelyapti. Ya'ni kimlar? Dehqonlar. Urug'ini yerga berkituvchilarga kuffar deyilyapti Alloh taolodan. Demak, al-kuffar kalimasi tuproqqa urug'ini berkituvchilar, ya'ni dehqonlar deyilyapti. Ikkinchi ma'nosi. Kufr kalimasi yana noshukurlik ma'nosida ham kelgan. Istadbillah, va iz ta'azzana robbukum la in shakartum la azidannakum va la in kafartum inna azabi la shadid. Qasamki, deyapti Alloh taolo, bergan ne'matlarimga shukr qilsanglar, ne'matimni ziyoda qilaman. Bordi-yu, noshukurchilik qilsanglar, azobim qattiq. Vala in kafartum, kofir bo'lsanglar, deyapti shu yerda. Bu yerdagi kofir bo'lishdan, kofir bo'lsanglardan maqsad nima ekan? Noshukurlik qilsanglar. Birinchi ma'nosi berkitish ma'nosi, urug'ini yerga berkitish ma'nosi, noshukurlik ma'nosi, uchinchisi inkor etishlik ma'nosida. Astagfirullah. Falamma ja'ahum ma'arafu kafaru bihi falanatullohi alal kafirin.
özlariga tanish zot kelganida, Muhammad alayhissalom kelganida ahli kitoblar uni inkor etdilar. Kafaru so'zi inkor degan ma'noda kelyapti. To'rtinchisi iymonni qarshisidagi kufr ma'nosida, ya'ni iymon keltirmasdan kofir bo'lish ma'nosida ham keladi. To'rinchi ma'nosi. Astagfirullah. Va man yakfur billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi val yawmil akhir faqat dalla dalalan mubina. Kim Allohga, uni farishtalariga, kitoblariga, payg'ambarlariga va oxirat kuniga kufr keltirsa, va taqiq qattiq adashgan bo'ladi. Va man yakfur, kufr keltirsa so'zi iymon keltirmasa degan ma'no bo'lyapti. Demak, kufr degan so'z Qur'onda 4 xil ma'noda kelyapti. Tushundingizmi? Mana hadis sharifdan ham bir qancha dalillar keltiramiz. Kufr qaysi ma'nolarda aytilgan hadisda? Birinchisi, shahodat kalimalarini uzursiz ravishda aytmaslik ma'nosida keladi. Rasululloh aytadilar, "Umirtu an uqotila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illalloh. Faman qala la ilaha illalloh asama minni malahu va nafsahu illa bihaqqihi va hisabuhu alalloh." Men la ilaha illalloh degunlaricha insonlarga qarshi kurashishga buyurildim. Bas kimki la ilaha illalloh degan bo'lsa, mendan molini va jonini saqlab qolibdi. Faqat bundan, ya'ni buning islomning haqqi bundan mustasno, ularning hisobi Allohga havola. Demak, bir odam kalima aytishlikka hech qanday moni bo'lmasdan turib, kalimani aytishlikka hamma imkoniyati bo'lib turib, kalimani aytmaydigan bo'lsa, musulmon emas deb hukm qilinadi. Ammo umrida bir marta la ilaha illalloh deb qo'ygan bo'lsa, shu odamni mu'min deyishimizga kifoya qiladi. Ammo mu'min odam mana shu kalimani buzib qo'yadigan so'zlardan va fe'llardan ehtiyot bo'lishligi kerak bo'ladi. Ikkinchisi, kofirlikda ayblash ma'nosida keladi. Idza qala rajulu li akhihi ya kafiru ba bihi ahaduhuma. Agar bir kishi o'z musulmon qardoshiga ey kofir desa, albatta ulardan biri unga qaytadi. Tushunarlimi? Hozir aytayotganimizdek, musulmonni kofir dediz, ey kofir dediz, yoki falonchi kofir dediz, shu so'z o'zingizga qaytib keladi. Agar u kofir bo'lmasa. Shuning uchun musulmon odam boshqa bir musulmonga nisbatan mana shu u kofir, sen kofir bo'lding, u kofir bo'ldi degan so'zga juda ehtiyot bo'lishligi kerak. Uchinchisi noshukurchilik qilishlik ma'nosida. Noshukurlik ma'nosida. Man ultiya ato'an fawajada falyajzi bihi fa in lam yajid falyathni' bihi faman athna bihi faqat shakarahu va man katamahu faqat kafarahu. Rasul aytadilar, kimga bir sovg'a berilsa, imkon bo'lsa sovg'asini sovg'a bilan qaytarsin, javob bersin, taqdirlasin. Endi kimning imkoniyati bo'lmasa, rahmat aytib duo qilsin. Albatta kim rahmat aytib duo qilgan bo'lsa, taqdirlagan bo'ladi, hadiya bergan odammi? Kim berkitsa, ya'ni rahmat aytishga ham yaramasa, kufr keltirgan bo'ladi. Demak, bu hadisda aytilgan kufr keltirdi degani yaxshiligiga yaxshilik bilan javob qaytara olmadi degan ma'no bo'lyapti. Kufr kalimasini ma'nolari ko'p ekanmi? To'rtinchisi, shariatda man qilingan ishdan qattiq qaytarish ma'nosida ham kufr kalimasi ishlatiladi. Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhu bir kishini qasamini eshitib qoldi. U kishi Ka'baga qasamki yo'q dedi. Shunda unga qarab turib, Allohdan o'zga bilan qasam ichilmaydi. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning man halafa bi g'oyrilloh faqat kafara aw ashraka deganini eshitganman. Kim Allohdan o'zga bilan qasam ichsa, albatta kofir bo'libdi yoki shirk keltiribdi, deyotganini eshitganman. Shu yerdagi kafara degani katta gunoh qildi degan ma'noda. Ka'baga qasam deb qo'ysa, hadisda kofir bo'libdi desa, darrov iymondan chiqarib oladigan kufrni tushunmang ekan-a. Gunoh ma'nosida ham ishlatilar ekanmi kafara? Siz qasam ma'nosini bilasiz? Bitta ma'nosini bilasiz. Kofir, tamom kofir. Demak, bu hadisda kofir bo'libdi so'zi shariatda man qilingan ishni qilib qo'yibdi degan ma'noda. Bunga o'xshagan oyat hadislarni birodarlar yana keltirishimiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun ahli sunna va jamoa ulamolari doim takfir masalasida
öte ehtiyat buluşluk kereyliğine takitlap gelişken. Bana Maturidiye mezhabının müteber ulamalarından biri bugün Mulla Ali Rahimahullah Şarhı Kitab Ala Alfazı Küfür kitabı da şunu deyin sana yazdı. Dikkat kılıyorlar. Bazı adaşken fırkalar kişilerini şahadet kelimelerini atıyorken bulsalar da İslam arkanlarını adı atıyorken bulsalar da kafirge çıkarışge urungenler. Üşbetten boyanırken. Üşbetten boyanırken kelime keltir yaptı. Namaz oku yaptı, roza tuttursayam kafir deyişlikke targib qiladiganlar bo'lganakan ushbu paytda ham. Mulla Ali qori davom etadi. Boshqa ba'zi firqalar esa yuqoridagilardan mutlaqo teskari yo'l tutishib, shahodat kalimalarini talaffuz qilganlarni biror holatda ham kufrga chiqarib bo'lmaydi deb hisoblashgan. Boshqa adashganlar umuman bir marta kalima keltirdi va qaytib kofir bo'lishi, murtad bo'lishi mumkin emas degan. Bu ham noto'g'ri. Imom davom etadi. Ahli sunna val jamoadagilar esa küfürge çıkarışını mutlaka inkar ham kılmıydılar ve her bir günah tüfeğiyle küfürge ham hüküm kılar mıydılar? Belki ahli kıbla doğrusu da daim yakşı fikirde buluşka onun adılar. Biri sen nasıl ki kafir de varar genekan? Biri umuman kafir buluşu mümkün mesul Müslüman de genekan? Lekin ahli sunna vel cemaa ortasını tut genekan. Bana şimdi günahı kebirani kıyan adam hakkında aytilingan fikirler. Günah kebire sodir qilgan kişi haqidagi qarashlar. Günah kebire qilgan adam kafir bo'ladi mı? İmondan çıkadı mı? Araq ichadi, araq zavuti bor yoki sutxo'rlik qiladi, sutxo'rlikka pul beradi, günah kebire, zino qiladi. Mana shu günah kebirani qilgan adam kafir bo'ladi mı? İmondan çıkadı mı? Yo'q mu? Ahli sunna vel cemaat adı günah kebire kıyan adam imandan çıkmıyordu. Mu'tazililer adı imandan çıkadı ama küfürge kirmiydi. Havariciler adı imandan çıkıp küfürge kiradı. Üçüncü bizim zamanımızda günah kebire kıyan adamı kafir deykenler havariciler buladı. Hala İslam'ı bu yaptı, hala İslam'ın fakti şu. Murciyalar günah kebire kıyan adam kafirge İtaat fayda vermeyene dek, mumunge günah zarar vermeydi inşallah. Bunlar da makidasın adı olur. Demek, biz ahli sünne vel cemaat kadı da, günah kebire kıyan adam, imandan çıkmıyordu, kafir bu muydu? Günahkar, fasık, lekin Müslüman buladı. Aslında bir Müslüman da kafir geçkarış, onu mürtad deyiş, bu, juda ham xatarli masala ekanligi aytiladi va musulmonlar doim bundan ehtiyot bo'lishligi kerakligi uqtiriladi. Chunki haqiqatan kofir bo'lgan odamga qattiq va'idlar kelgan birodarlar. Astagfirullah. Vallazina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alayhim fayamutu va la yukhaffafu anhum min azabiha kadalika najzi kulla kafur. Kofir bo'lgan kimsalarga esa shunday jahannam o'ti bordirki, na ularga hukm qilinib, ular o'la olurlar, va na ularda jahannam azob yengillatilur. Har bir kofirni mana shunday jazolarimiz. Fotir surasi. Haqiqatan kofir bo'lgan bo'lsa, mana shunday bir alamli azob bor unga. Imom Tahoviy shunday deydi. Qiblamiz ahlini, ahli qiblani modomiki Nabi sallallohu alayhi vasallam keltirgan narsani e'tirof etarkanlar mu'min musulmon deb ataymiz. Banda iymondan o'zini unga kiritgan narsani inkor qilish bilangina chiqadi. La ilaha illalloh bilan kirdimi? Endi mana shu la ilaha illallohni inkor qiladigan so'zni aytishligi bilan chiqadi. Qilgan gunohi bilan chiqmaydi. Tushunarlimi? Kalima bilan kirdimi? Tili bilan kalimani aytib kirdimi? Tili bilan kufr lafzlarini aytsa-na keyin chiqadi. Ya'ni qilingan gunoh har qancha katta bo'lmasin, musulmonni iymondan, dindan chiqarmaydi. Mana endi gunoh kabira tufelik iymondan chiqib ketmasligini dalillari. Hozir aytdik, har qancha katta bo'lmasin gunohi, bu gunoh uni kofir qilib qo'ymaydi. Modomiki shu gunohni halol sanamasa bo'ldi. Aroqni tonnalab ichadi, lekin halol demaydi. Bu odam gunohkor, lekin musulmon.
riboga pul beradi, o'g'irlik qiladi, boshqa gunoh kabira qiladi, halol demayaptimi? U fosiq, lekin gunohkor musulmon. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla. Ey mu'minlar, sizlarga o'ldirilgan kishilar uchun qasos olish farz qilindi. Ya'ni bir musulmon ikkinchi musulmonni o'ldirib qo'ysa, o'ldirgan tomondan qasos olinadi. Shu qasos olinadi undan, odam o'ldirdi degan gunoh yuviladi. Agar odam o'ldirishlik bilan dindan chiqib ketishlik bo'lganida, bu odamga qasos haqida gap ketmas edi. Tushundinglarmi shu yotini? Agar musulmonni o'ldirsa, darro kofir bo'lib ketadigan bo'lsa, bu bilmasdan o'ldirgan bo'lishi mumkin, xatoan o'ldirgan bo'lishi mumkin. Bir musulmon ikkinchi musulmonni qatl qilib bo'lsa, undan qasos olishlik aytilmayapti. Ya'ni shu qatlni qilib bo'lgandan keyin holat turgan holati ham musulmon. Undan uni dindan chiqdi, kofir bo'ldi deyilmayapti. Yana dalil. Va in toifatan minal mu'minina iqtatalu fa aslihu baynahuma. İkita musulmon toifa deyapti Alloh taolo. Urushsa bir-biri bilan ikkalasini isloq qilib qo'yinglar deyapti. Urushayotgan paytda ham musulmon deyilyapti ikkalasi. Tushunarlimi? Demak, bu oyat karimalardan gunoh kabira qilgan odamni ham musulmon ekanligi ma'lum bo'lyapti. Bu esa gunoh kabira qilgan odamni iymondan chiqmasligiga dalil bo'ladi. Qolaversa, gunoh kabira qilgan bo'lsa, masalan, darra urush bor. O'g'li qilgan bo'lsa, qo'lini kesish bor. Demak, ularni musulmon deb e'tibor qilib turib, qo'li kesilyapti, darra urilyapti. Shu ma'noda mana shu shariy jazolarni tayin qilinganini o'zi ham mu'min kishining gunoh sababli iymondan chiqib ketmasligiga yorqin dalildir. Mashhur vatandoshimiz Umar Nasafiy rahmatullohi alayh mana shu masalada quyidagilarni yozadi. Katta gunohlar mu'min bandani iymondan ham chiqarmaydi, kufrga ham kirgizmaydi. Alloh o'ziga shirk keltirishni kechirmaydi, undan boshqa kichik va katta gunohlarni esa xohlagan kimsadan kechiradi. Kichik gunohga jazo berish ham, agar halol hisoblashdan bo'lmasa, katta gunohni avf qilishi ham mumkin. Gunohni halol sanash kufrdir. Payg'ambarlar va solih bandalarning katta gunoh ahllari to'g'risidagi shafoatlari ko'plab xabarlar bilan sobitdir. Gunoh kabira sodir etgan mu'minlar do'zaxda abadiy qolmaydilar. Birodarlar, shafoatdagi narsa ham bor. Dunyoda la ilaha illalloh degan kalima bilan chiqib olsanglar, har qancha gunoh katta bo'lsin, shirk keltirmasdan chiqdimi, Allohning rahmati keng. Alloh shunda kechirib yuborishi mumkin. Payg'ambarlarda shafoati bor. Musulmon birodarlarning shafoati bor. O'qigan Qur'onining shafoati bor. Tutgan ro'zasining shafoati bor. Umid katta birodarlar. Eng muhimi kalima bilan chiqib olinglar dunyoda. Mulla Ali Qori kufrga hukm qilmaslik to'g'risida ajoyib iqtibosni keltiradi. Insonlar ikki xil bo'ladi. Mu'min odamlar, kofir odamlar. Kofir odamlar bir ittifoq do'zaxda bo'ladi. Mu'min odamlarning o'zlari ham ikkiga bo'linadi. Itoatkor odamlar, osiy odamlar. Itoatkor odamlar bir ittifoq jannatda bo'ladilar. Osiy odamlar ham ikki qismga bo'linadi. Tavba qiluvchilar va tavbani tark qilganlar. Tavba qiluvchi odamlar bir ittifoq jannatda bo'ladi. Tavbani tark etgan odamlar esa Allohning xohishida bo'ladi. Shunda ham qoldiryapmiz-a? Ahli sunna gunoh ma'siyatni qilib tavba qilmasdan o'lib ketgan bo'lsa ham Allohni xohishida qoladi deyapmiz. Kofir do'zaxi, kofir do'zaxi demayapmiz. Endi mana shu gunohlarni kufr yoki kufr emasligi to'g'risida bahs munozarani borligini o'zi ham bu naqadar xatarli narsa ekanligiga dalolat qiladi. Alloh subhanahu va taolo aytadi. Intajtani bu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyiatikum va nudkhilukum mudkhalan karima. Agar sizlar man etilgan gunohlarning kattalaridan saqlansangiz, kichik gunohlaringizni sizlardan o'chirurmiz va sizlarni rohat baxsh manzil jannatga kiritamiz. Ya'ni kishi katta gunohlardan ehtiyot bo'lar ekan, kichkinalarni Alloh taolo avf qilishi va'dasini beryapti.
Günahlarının türleri. Günahlar iki türge bölünedir. Günah kabireler, günah sagireler. Allama Taftazoniy, Allama Taftazoniy rahmetullahi aleyh, Şarh-ı Akaid'de şunday deydi. İbn Abbas raziyallahu anhuma kabire ve sagire günahlarga şunday tarif bergen. Bu Abdullah ibn Abbas'ni günah kabire kaysa, günahı sagire kaysa. Şunga bergen tarifi. Had, ceza, tayin qilingan, yoki dozaq bilan, yo lanat aytilishi bilan, yo g'azab qilinishi bilan tahdid qilingan har bir gunoh gunoh kabiradir. Dunyoda had tayin qilinmagan, oxiratda qo'rqituv bilan ogohlantirish berilmagan har bir gunoh gunohi sag'iradir. Alloh azza va jalla ana shu gunoh kabiralardan ehtiyot bo'lib, Alloh taolaning rahmatiga musharraf bandalardan bo'lishimizga tavfiq bergan bo'lsin. Xulosa, ahli sunna va jamoa e'tiqodida, Maturidiy aqidasida gunoh kabira qilgan odam, bu gunoh kabirasi har qancha katta bo'lsa ham, uni kofir yoki murtad qilmaydi. Modomiki shu gunohni halol sanamasa bo'ldi. Wala yuqdo bi kufrin va irtidadin bi ahrin aw bi qatlin va ihtizalin. Zino yo qatl va bosqinchilik tufayli kufrga ham murtadlikka ham hukm qilinmaydi. Nazmi bayoni: zino, qatl, bosqin bo'lsa ham sabab kufrga mahkum emas, deyilmas, murtad. Subhanalloh walhamdulillah. Haqida ko'p eshitganmiz. Lekin aytishlaricha, ko'z zinosi, til zinosi, qo'l va dil zinosi ham bo'lar ekan. Agar shunday bo'lsa, ularning ta'rifini aytib bersangiz. Shuningdek, zino kechiriladimi? Uning azobi qanday bo'ladi? Bu azobdan qutulib qolish uchun nima qilish kerak? Albatta, zino, ya'niki nomahram erkak ayolni jinsiy aloqada bo'lishlari bu butun xalqlar, barcha dinlar tarafidan qattiq qoralangan narsadir. Insoniyat tarixida zinoni maqtagan yoki zinoni joiz degan xalq, din, tuzum mutlaqo bo'lmagan. Bu qabih demak ishni barcha qoralagan. Qadimda hamma narsa, hamma bu ishni qilgan erkak ayollarni jazolash lozimligini ittifoq bilan yo'lga qo'yishib kelishgan. Islom dini esa bu narsani qoralashda, bu narsadan jamiyatlarni poklashda misli ko'rilmagan katta ko'ramdagi ishlarni olib borgan, tushuntirish ishlarini olib borgan, qoralash ishlarini olib borgan va jazolash ishlarini ham olib borib, jamiyatda bu jirkanch illatni yo'q qilish uchun ajoyib bir uslublarni qo'llab insoniyatga baxt saodat yo'lini ko'rsatgan, tajribada voqelikda tatbiq qilib isbot etgan. Islomda zinoni qoralash, unga qat'iy jazolarni belgilash bilan birga zinoga olib boruvchi yo'llarni to'sish uchun ham katta ishlar qilingan. Ana shu ishlardan biri, mana shu savolni demak asnosida ko'rinib turibdi. Zinoni demak ana shu jinsiy aloqa, noshar'iy jinsiy aloqa nuqtasinigina aytib qo'ymasdan, unga olib boruvchi narsalarni ham zinoga tenglashtirilgan. Ko'z zinosi deganda, demak bir erkak yoki ayol kishini boshqa bir jinsdagi nomahram kishiga shahvat bilan qarashi demak ko'zda tutilgan. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, bir odam ikkinchi bir shaxsga, o'zidan g'oyib bo'lgan shaxsga shahvat nazari bilan ko'z tiksa, uni demak qaddi-qomatiga, jamoliga, fitnaga, ya'niki shahvatni qo'zg'aydigan yerlariga nazar solib, o'shundan bir huzurlanish, lazzatlanish ma'nosidagi holatga keladigan bo'lsa, bu ko'z zinosi bo'ladi. Bu ko'zi bilan
namahramga ko'z tikdi. Ana shunday shahvat nazari bilan qaradi. Ana shuning uchun gunohkor bo'ladi. Chunki mana shu holat uni zinoga yetaklashi turgan gap. Til zinosi esa ana shu zinoga oid gaplarni gapirish ikkinchi bir shaxsga, ya'ni bir erkak ayolga yoki ayol erkakka o'zini gapi bilan uni e'tiborini tortib zinoga chorlovchi so'zlarni aytishi, gaplarni gapirishi ma'nolari til zinosi bo'ladi. Qo'l zinosi esa o'sha nomahramni ushlash bilan bo'ladi. Turli a'zolarini silash bilan bo'ladi va hokazo shunaqa holatlar. Dil zinosi esa o'sha ko'ngli ketib, ana shu bilan zino qilsamidim, uni undoq qilsamidim, bundoq qilsamidim degan dildan o'tkazish orqali dil zinosi ham demak sobit bo'ladi. Ularning hammasi gunoh hisoblanadi. Bundoq ishlarni uni shahvat nazari bilan qarash ham shahvat ma'nosidagi gaplarni gapirib, shu ma'noga zinoga chorlash holatlari, nomahramlarni turli a'zolarini ushlash holatlari, diridan zinoni tafsilotlarini o'tkazish holatlari harom hisoblanadi. Bunday ishlarni qilgan kishilar gunohkor bo'ladi. Xo'p, endi zino kechiriladimi degan savol. Xo'p, uning azobi qanday bo'ladi? Bu azobdan qutulib qolish uchun nima qilish kerak degan savollar. Zinoni azobi shariatda ko'rsatilgan. Agar zino qilgan shaxs erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, oila ko'rgan bo'lsa, ya'ni to'laqonlik nikohda yashagan bo'lsa, toshbo'ron qilish bilan bo'ladi. Agar oila qurmay turgan bikr shaxslar zino qilgan bo'lsa, ularga darra uriladi. 100 darra uriladi. Lekin bu savol bugungi kunda ko'p takrorlanadigan savollardan, chunki bu shar'iy jazolar hozir qo'llanmay qoladi. Ko'pgina musulmon davlatlarida ham bu jazolarni tatbiq qilish amaldan qolgan bir holat. Mana shu ma'noda zinokor bo'lib qolgan kishilar tavba qilib, o'zining xatosini tushunib yetganidan keyin mana bu hozirgi holatga o'xshab ulamolarga savol berishadi. Savollari zinoni e'tirof qilish bilan birga endi gunohni yuvish qanday bo'ladi degan savol. Ulamolarning javobi doimiy ravishda bo'ladiki, albatta hozir zinokorga had qoyim qilish, unga shariatda berilgan jazo choralarini qo'llash tatbiqda yo'q, qonunlarda yo'q. Shuning uchun nasihat shu bo'ladiki, erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, bilib bilmasdan turli sharoitlarga tushgan holda zino qilib qo'ygan bo'lsa, ana o'sha zinoni e'tirof etib, gunohligini tushunib yetib, tavba qiladigan bo'lsa, haqiqiy ixlos bilan chin dildan tavbani qilsin, Allohdan mag'firat so'rasin, ikkinchi bu ishga mutlaqo yaqin yo'lamasin, bu yog'i Alloh taoloning o'ziga havola. Parvardigori olam kechishni, mag'firat qilishni istasa, kechib yuboradi. Agar istamasa, jazosini oxiratga qolishi turlangan bo'ladi. Bu ma'noda demak, kishilar Alloh o'zi ko'rsatmasin, bunaqa narsaga yaqin kelmasliklari kerak. Mabodo shunday holatlar yuz berib qolsa, darhol tavba qilish kerak. Bu narsadan chetlanish va doimiy ravishda Allohdan mag'firat so'rab, ko'proq yaxshi ishlarni qilib, ana shu gunohni yuvib ketadigan darajaga yetishga urinib borish kerak. Alloh subhanahu va taoloning marhamati keng, o'zi rahim shafqat qilib, af etsa, kechirsa, mag'firat qilsa, bandasini gunohini yuvib yuborsa, o'zi biladi.
Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.